Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda Rossiyaning butun front bo'ylab hujumi to'xtab qoldi. AQSh va uning ittifoqchilari Rossiyani import mahsulotlardan butunlay mahrum qilmoqchi. Ukrainaga yana Leopard tanklari yuborilmoqda. NATO Yevropadagi strategiyasini o'zgartirdi. Rossiyada bir uydan 3 nafar o'zbekistonlikning jasadi chiqdi. Bir necha hafta ichida Ukrainaning qarshi hujumi boshlanadi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Do'stlar, Rossiyada turib O'zbekistondagi yaqinlaringizning plastik kartalari va telefon raqamlariga Wi-Fi to'lovlari hamda kommunal to'lovlarni amalga oshirish uchun maxsus ilova. Halol Pay ilovasi. Play Market'tan yuklab oling. Ilova salkasi Abissaniyada. Bir necha hafta ichida Ukrainaning qarshi hujumi boshlanadi. Ukraina qurolli kuchlarining qarshi hujumi bir necha hafta ichida Janubiy frontda boshlanadi. Bunday ssenariyni AQSh armiyasining sobiq generali Ben Hodges Deutsche Welle nashriga bergan intervyusida bashorat qilgan. Hodgesning fikricha, Ukraina qurolli kuchlarining hujumi Janubiy frontning juda tor qismida amalga oshiriladi. U asosiy vazifalarni Rossiya mudofaasini yorib o'tish, Azov dengizi qirg'oqlariga yetib borish, quruqlik yo'lagini kesish va Qrim yarim orolini izolyatsiya ishni boshlash deb hisoblaydi. Baxmutni himoya qilib, Kiyev bosh shtabi qarshi hujumga tayyorgarlik ko'rish uchun vaqt sarflashni rejalashtirgan, deya qo'shimcha qildi sobiq general. U hujum ob-havo sharoiti yaxshi bo'lganda amalga oshirilishi kerakligini ta'kidladi. AQSh va uning ittifoqchilari Rossiyani import mahsulotlardan butunlay mahrum qilmoqchi. AQSh va uning ittifoqchilari Rossiyaga eksport qilishni butunlay to'xtatishni rejalashtirmoqda. Bu haqda Bloomberg xabar berdi. Nashrning ma'lumot berishicha G7 davlatlari bu g'oyani Yaponiyada shu yilning may oyida bo'lib o'tadigan sammitda muhokama qilmoqchi. Shuningdek, Rossiyaga qarshi ushbu sanksiyaga Yevropa ittifoqi davlatlarini ham jalb qilish rejalashtirilmoqda. Diplomatlar muhokama qilayotgan yondashuv amaldagi sanksiyalar rejimini butunlay o'zgartirib yuborishi taxmin qilinyapti. Agar bu amalga oshsa, Rossiyaga istisno tovarlardan boshqa barcha mahsulotlarni eksport qilish taqiqlanadi. Tovarlar ro'yxati hali shakllantirilmagan, lekin istisno tovarlar tarkibiga dori-darmon va qishloq xo'jaligi mahsulotlari kiritilishi mumkin. Eslatib o'tamiz. Avvalroq Yevropa ittifoqi Rossiyaga sanksiyalarni aylanib o'tishda ko'maklashib, unga ikki maqsadli texnikalarni yetkazib berayotgan Markaziy Osiyo davlatlariga sanksiya kiritmoqchi ekani aytilgandi. Shu maqsadda Yevropa ittifoqining sanksiyalar bo'yicha vakili Qirg'izistonga kelib, Rossiyaga yordam berishning oqibatlaridan ogohlantirgandi. Rossiyaning butun front bo'ylab hujumi to'xtab qoldi. Bu aftidan Ukrainaning qarshi hujumi kutilayotgani bilan bog'liq. Ammo Wagner o'jarlik bilan Baxmutni shturm qilishda davom etmoqda. Rossiya qo'shinlari frontning turli yo'nalishlarida hujum qilishga urinishda davom etmoqda, lekin borgan sari sustroq. Deyarli barcha yo'nalishlarda harakatlar pozitsion xususiyatga ega bo'lib, asosan ikki tomonning artilleriya duellari ko'rinishiga o'tgan. Bu urushda avval ham shunday vaziyat yuzaga kelgandi. 2022-yilning iyul va avgust oylarida Lisichansk egallangandan keyin Rossiyaning yurishi darhol to'xtamagan, ammo hujumlar borgan sari lanjilik bilan qilingan. Xuddi inersiya bo'yicha davom etgandek edi. Ukraina qurolli kuchlarining kuzgi yurishi ham shu tarzda yakun topgandi. Noyabrda Rossiya qurolli kuchlari Dnepr daryosi timsoldagi ishonchli tabiiy to'siq ortiga chekingan. Dekabrda esa ukrainaliklarning Luhansk oblasti shimolidagi hujumlarini ham asta-sekinlik bilan tinch qolgandi. Frontdagi bunday dinamika tashabbus raqiblardan biridan ikkinchisiga o'tayotgani belgisidir. Katta ehtimol bilan Ukraina qurolli kuchlarining kuchli qarshi hujumini kutayotgan Rossiya qo'shinlari taktik ahamiyatgagina ega bo'lgan lokal hujumlarni davom ettirish uchun juda ko'p kuch va zaxiralarni sarflashni istamayapti. Faqat Baxmut istisno bo'lib qolmoqda. Bu yerda hali ukrainlar uchun inqiroz ortda qoldirilmadi. Ukraina shaharning faqat g'arbiy kvartallarini nazorat qilmoqda. Bu hudud ham qurshoq xavfi ostida. Baxmut. Wagner kuchlari uning rahbariyati va Rossiya mudofaa vazirligi ta'kidlashicha tutashuv chizig'ining bir qismini muntazam qo'shinlarga topshirgan. Bu esa Wagnerning Baxmut atrofidagi shturm otryadlari bo'shab shaharni egallash uchun yangidan shturm shakllantirish imkonini bergan. Aprel oyi boshidan shahar markazida erishilgan muvaffaqiyatlardan keyin Wagnerchilar temiryo'l atrofida yangi mudofaa chizig'ida to'xtagan. Vokzal va uning atrofi uchun janglar 2 haftadan ko'proq vaqt oldin boshlangandi. Ukraina dronlaridan olingan videolarga ko'ra, so'nggi kunlarda Wagner yollanma jangchilari temiryo'l ortiga o'tib olishga muvaffaq bo'lgan. Ukraina qurolli kuchlarining bu hududdagi asosiy tayanch punktlari vokzalning o'zi va undan shimoldagi elevator egallangani aniq emas. G'arbiy hududlarni yaqqol kuzatib turish mumkin bo'lgan elevatorning baland binosini Ukraina qo'shini chekinayotib portlatib yuborgan, ammo bu to'la muvaffaqiyatli amalga oshmagan. Binoning bir qismi butun qolgan. Shu bilan bir vaqtda Wagner shaharni g'arbiy kvartallar
shahardagi garnizonni ta'minotdan uzib qo'yish uchun shimoldan va janubi-g'arbdan ta'minot yo'llariga to'g'ridan-to'g'ri hujum qilmoqda. Shimolda vaziyat ular uchun yaxshiroq ketmoqda. Yollanma jangchilar Atirgullar xiyoboni va sobiq madaniyat uyini hududini egallagan. Shahar shturmi yanada cho'zilishi mumkin. Hozirda yollanma jangchilar to'lig'icha temir betondan qurilgan baland uylardan iborat hududlarga yetib kelgan. Bundan tashqari bu hudud hozircha katta yer bilan yaxshi bog'langan. Shaharga olib keluvchi ikki yo'l bo'yida Ukraina armiyasi kuchli istiqomlar barpo etgan. Wagner katta ehtimol bilan havo desant qo'shinlarini muntazam qismlar ko'magida bu yo'llar ustidan nazorat o'rnatishga harakat qilishi tayin. Buning uchun Bakhmut tashqarisidagi Ivanovskiy qishlog'i va Xromovo posyolkasiga yana bir bor hujum uyushtirilishi mumkin. Ukrainadagi manbalar xabar berishicha yollanma jangchilar hayot yo'li atrofidagi pozitsiyalardan birini egallashga ham erishgan. Bu janglar to'g'ridan-to'g'ri trassada ketayotgani bilan bog'liq ilk holat emas. Ammo bu safar Ukraina qo'shini yo'l nazoratini butunlay boy berish xavfi yuzaga kelgan. Ukraina Bakhmutni shturm qilayotgan bir guruhning qanotlariga qarshi hujumlar uyushtirmoqda. Shahar to'liq egallab olinishiga yo'l qo'ymaslik uchun Ukraina qo'mondonligi ancha yirikroq qarshi hujum uyushtirishi talab etiladi. Zelenskiy Ukrainaning Polsha va Belarus bilan chegarasiga tashrif buyurdi. Bakhmut himoyasi uchun rahmat aytmoqchiman. Bizda shunday kuchli chegarachilar borligidan faxrlanamiz. Ukrainani himoya qilishda bor kuch, adolat va g'azabni saqlab qolishingizni tilayman, degan Zelenskiy chegarachilarga. Rossiyada bir uydan 3 nafar o'zbekistonlikning jasadi chiqdi. Joriy yilning 15 aprel kuni Rossiyaning Tomsk viloyatidagi uylardan birida yong'in sodir bo'lishi oqibatida 3 nafar o'zbekistonlik halok bo'ldi. Bu haqda Tomsk.ru xabar berdi. Qayd etilishicha Asino shahridagi yog'och uylardan birida yong'in yuz bergan. Yong'inni o'chirish vaqtida o't o'chiruvchilar 3 kishining jasadini topgan. Halok bo'lganlar 2002-1989-1975 yillarda tug'ilgan o'zbekistonlik erkaklar ekani aniqlangan. Shundan so'ng mamlakat tergov qo'mitasi holat yuzasidan jinoiy ish qo'zg'atgan. Kecha 17 aprel kuni Stroydom Montaj M mas'uliyati cheklangan jamiyatining 43 yoshli xodimi jinoyat sodir etganlikda gumonlanib qo'lga olingan. Tergov qo'mitasining ma'lum qilishicha ushbu tijorat tashkiloti yollanma ishchilar, jumladan mehnat muhojirlarini jalb qilgan holda ish olib boradi hamda qurilish va ta'mirlash xizmatlarini ko'rsatadi. Fuqaro 2023 yilda Stroydom Montaj M MCJda ish bilan band bo'lgan O'zbekistondan kelgan bir guruh mehnat migrantlariga ko'rsatilgan turar joy binosini yashash uchun bergan. Biroq u uy joy egasi bo'lgan holda yong'in xavfsizligi talablariga rioya etilishini ta'minlamagan. Rossiya Federatsiyasiga yong'in qoidalarini buzishga yo'l qo'ygan. Oqibati ehtiyotsizlik tufayli 3 kishi halok bo'ldi, deyiladi tergov qo'mitasi xabarida. Qo'lga olingan shaxsga nisbatan Rossiya Federatsiyasi Jinoyat kodeksining 219 moddasi 3 qismi bo'yicha jinoyat ishi ochilgan. Ukrainaga yana Leopard tanklari yuborilmoqda. Daniya va Niderlandiya birgalikda 14 ta Leopard 2 tankini Ukrainaga topshiradi. Bu haqda 20 aprel kuni Daniya Mudofaa vazirligi ma'lum qildi. Niderlandiya va Daniya Germaniya bilan kamida 100 ta Leopard 1A5 tankini yetkazib berish bo'yicha muvaffaqiyatli hamkorlik qilgandan so'ng 14 ta Leopard 2A4 tankini birgalikda sotib olish, ta'mirlash va Ukrainaga topshirish niyatini bugun e'lon qildi. Leopard 2 tanklari Ukrainaga 2024 yil boshidan yetkazib beriladi. Bu Ukraina oldidagi uzoq muddatli majburiyatimizning bir qismidir. Taxminan 165 million yevro miqdordagi tanklarni o'tkazish mamlakatlarimiz o'rtasida teng taqsimlanadi. Shunday qilib biz ko'plab hamkorlar va ittifoqchilar tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan Leopard koalitsiyasida birgalikda ishtirok etamiz, deyiladi Daniya va Niderlandiya qo'shma bayonotida. Manbaga ko'ra, Daniya tashqi siyosat bo'yicha kengashi vazirlar mahkamasi qarorini qo'llab-quvvatlagan. Mamlakat mudofaa vaziri vazifasini bajaruvchi Paulsen esa 21 aprel kuni Ramshteyn havo bazasi Ukraina mudofaa aloqa guruhi tarkibiga kiruvchi 50 mamlakatdan kelgan mavqidoshlariga bu haqda axborot berishi kutilmoqda. Tinch va xavfsiz Yevropaga umid qilish uchun ukrainaliklarning yakka o'zi jang qilishga yo'l qo'ymasligimiz zarur, deydi mudofaa vaziri Lund Paulsen. Aytilishicha, xarajatlarning Daniya zimmasiga yuklatilgan qismi Ukraina jamg'armasi hisobidan moliyalashtiriladi. Folketing a'zolarining mutlaq ko'pchiligi bu tashabbusni qo'llab-quvvatlagan. Ma'lumot uchun, joriy yilning fevral oyida Daniya hukumati Germaniya va Niderlandiya bilan Ukraina qurolli kuchlariga kamiga 100 ta Leopard 1A5 tanklarini topshirish bo'yicha hamkorlikni boshlagan. Tanklarning birinchi partiyasi kelgusi haftalarda jo'natishga tayyor bo'ladi. Eslatib o'tamiz, oldinroq Ukrainaga Germaniyadan Leopard 2 tanklari yetib kelgandi. Shu yilning 24 fevralida esa Polshadan Ukrainaga Germaniyada ishlab chiqarilgan tanklarning birinchi partiyasi yuborildi.
Kanada ham fevral oyi boshida Ukrainaga 1 Leopard 2 tankini jo'natgan. Bundan tashqari Ispaniya ham Ukrainaga 6 Leopard 2 A4 tanklarini berishi ma'lum qilingandi. NATO Yevropadagi strategiyasini o'zgartirdi. New York Times gazetasining yozishicha, sovuq urush tugaganidan beri Yevropadagi ittifoq qo'shinlari qo'mondonligi Washington va NATO bo'yicha boshqa ittifoqchilar bilan qo'shma harbiy rejalar ishlab chiqmoqda. Nashr manbasi ta'kidlagandek, Qo'shma Shtatlar Yevropaga qaytdi va endi uni aniq qanday himoya qilinishini NATO bilan hal qiladi. Ittifoq qasos olish bilan tahdid qilish orqali to'xtatuvchanlikdan taqiqlash orqali to'xtatib turishga o'tish kerak. Bunday strategiya AQSh kuchlarining Yevropadagi NATO mamlakatlarida doimiy mavjudligini keskin oshirishni nazarda tutadi. Ilgari ittifoqqa a'zo har qanday davlatning armiyasi ittifoqchilar kelguniga qadar harbiy to'qnashuvda turishi kerak edi. Endi yangi strategiyaga ko'ra NATO kuchlari dushman qo'shinlarini zudlik bilan qaytarishi va hujumning birinchi kunidanoq o'z hududining har bir qarichini ishonchli himoya qilish kerak. Maqolada ta'kidlangandek, Polsha va Boltiqbo'y mamlakatlari harbiy mojaro yuzaga kelgan taqdirda Rossiya tomonidan tezda qo'lga tushishdan qo'rqib, ittifoq strategiyasida bunday o'zgarishlarga erishgan.